Salom do'stlar. Sizlar bilan futbol olami kanal. Agar sizga tezkor futbol yangiliklari kerak bo'lsa, albatta bizning kanalga obuna bo'lib, qorong'u tugmasini bosib qo'ying. Shunda bizning xabarlarimizdan tezkor ravishda xabardor bo'lib turasiz. Do'stlar, bugungi sondagi videomizda sizlarga transfer yangiliklarini yetkazib o'tamiz. Shunday ekan, videoni oxirigacha tomosha qiling va videoga like bosishni esdan chiqarmang. Unda biz video rolikni boshladik. Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMS silkasi orqali FUT65 promo kodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Londonning Arsenal jamoasi Atletico Madrid yarim himoyachisi Thomas Partey'ni o'z safiga qo'shib olish maqsadida yarim himoyachiga ajoyib shartnoma taklif qilmoqda. Taniqli Goal.com nashrining ma'lum qilishicha, kanonierlar Thomasga Madriddagi maoshidan 3 barobar kattaroq nomagina to'lashga tayyor ekanliklarini rasman ma'lum qilgan. Manbada yozilishicha, futbolchi o'zining yakuniy qarorini mavsum yakunlangandan so'ng rasman e'lon qiladi. Angliyaning Manchester United jamoasi yozda yaqin 10 yil ichida jamoa markazini kuchaytirishga qodir futbolchi sotib olmoqchi. Bu haqida Daily Star nashri ma'lum qilgan. Unga ko'ra, klub Bayer yarim himoyachisi Kai Havertz va Ajax a'zosi Donny van de Beek variantlardan birini tanlab oladi. Manbaning ma'lum qilishicha, nemis futbolchisi uchun qizil-yashillar 100 million euro to'lashi lozim. Gollandiyalik yarim himoyachi uchun 40-60 milliondan voz kechish talab etiladi. Juventus yarim himoyachisi Blaise Matuidi mavsum yakunlangach, klubni tark etishi tobora oydinlashib bormoqda. Tutto Sportning ma'lum qilishicha, Juventus fransiyalik futbolchini Lyon yarim himoyachisi Ussem Uar bilan ayirboshlash niyatida. Manbada yozilishicha, Juve o'z futbolchisidan tashqari Uar uchun yana 32 million eurodan voz kechishga tayyor. Eslatib o'tamiz, Matuidining klub bilan tuzgan shartnomasi 2021 yilda o'z yakuniga yetadi. Shu sababli Juve uni tekinga qo'ldan chiqarib yubormoqchi emas. Kataloniyaning Barcelona jamoasi qanot himoyachisi Nelson Semedo yozda katta ehtimol bilan Inter futbolchisiga aylanadi. Marca nashrining ma'lum qilishicha, Semedo allaqachon shaxsiy shartnoma borasida Inter bilan muzokaralar o'tkazmoqda. Manbaning ma'lum qilishicha, Barcelonaga Lautaroni sotib olsa, Semedo albatta bonus tariqasida Inter safiga borib qo'shiladi. Agarda Argentinalik futbolchidan klub bosh tortsa, Inter 20-40 million euro atrofidagi summani to'lagan holda Semedoning Milanga ko'chib kelishini ta'minlamoqchi. Esatdan avvalroq Semedo bilan Manchester City va Juventus klublari jiddiy qiziqqan, biroq uni katta maosh talab qilgani uchun transfer amalga oshmay qolgan edi. Ayni damda ijara asosida Bavariya sharafini himoya qilayotgan Filippo Coutinho yozda APLga qaytishi tobora haqiqatga yaqinlashib bormoqda. The Telegraph'ning ma'lum qilishicha, futbolchi Londonning Arsenal klubi nishonida turibdi. Ma'lum bo'lishicha, kanonilar braziliyalik futbolchini sotib olish sharti bilan bir mavsumga ijaraga olishni reja qilgan. Eslatib o'tamiz, Coutinho bilan bir nechta APL jamoalari qiziqish bildirmoqda. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.